Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 4-may, haftaning yakshanba kuni, 2025-yil. Xo'p, Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Mana bularni tepadagilari 19 ming so'm ekan, pastdagilari 20 ming so'm ekan. Размер lari nechtalik, aka? Nechidan nechagacha? 48, 50, 52 размер. Unisi ham, bunisi ham, ha? Yaxshi. Materiali nima? Turk XB ekan materiali. Bular пачка sotiladimi, donaga sotyapsizmi? Пачка da 3 tadan, a? Faqat пачка sotilar ekan, пачка da 3 tadan bo'lar ekan. Donaga sotishmas ekan. Telefon nomeringiz bormi, nomer? Telefon nomerlari 94lik 444 47 45. Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Ha, mana o'zlari aytishyapti, ozroq oladigan odamlar bittaga, ikkitaga deb telefon qilmanglar ekan. Endi nomerini, misol uchun, kimdir ko'proq olaman desa, qiynalmasin deb olib qo'yib ketyapmiz. Xo'p, shunaqa gaplar. Bozor manzilini ham keyin so'rab telefon qilmanglar. Bozor manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni ertalab 4:30, 5da bozor boshlanadi. Uzog'i kunduzi 11, 12 gadir bozor tugaydi.